Hali turmush qurmagan qizlar va hatto unashtirilib, yaqinda to'y bo'ladigan qizlar ham yaqinroq keling. Sizga mening 9 yillik hayotiy tajribamdan ozgina master klass. Ko'p duo qiling. Umuman duodan to'xtamang. Allohdan butun baxt, butun taxt ber deb chin dildan so'rang. Ayniqsa uy ishlarini qilayotganingizda, idish yuvayotganingizda, yo'lda ketayotganingizda, uylarni supurayotganingizda ham. Xullas, tilingiz duodan to'xtamasin. Qanday oilani xohlashingizni, juftingiz qanday bo'lishi, munosabati, oilasining munosabati qanday bo'lishi, hammasini mayda detallarigacha aytib, chin dildan Allohimdan so'rang. Mening 9 yillik hayotiy tajribalarimdan misol. Shu paytgacha qiz bolaligimda nima niyat, nima orzular qilgan bo'lsam, barchasiga erishib kelmoqdaman. Videoda yaqinda to'y bo'ladigan dugonalaringizga yuborib qo'ying. Kanalimga obuna bo'ling, podpiska bosing, like bosing. Meni qo'llab-quvvatlayotganingizdan xursand bo'laman.